Barchaga assalomu alaykum. Bugungi darsimizda biz farmakodinamika, ya'ni dorining organizmga bo'lgan ta'siri haqida gaplashamiz. Biz sizlar bilan ko'rib chiqqandik farmakokinetikani shu paytgacha, ya'ni dori organizmga tushgandan so'ng organizm hujayralari yoki tegishli tuzilmalari, transportyorlari va boshqa hokazo ferment va tuz boshqa sistemalar orqali organizmning doriga ta'sirini ko'rib chiqqan edik. Hozirda esa farmakodinamika, ya'ni dorini organizmga ta'siri, ya'ni dinamikada dinamo, effekt, kuch degan ma'nolarda bildirishini inobatga oladigan bo'lsak, dori organizmda o'zini kinetikasini namoyon qilishi davomida organizmga bir paytda o'zini effektini, ya'ni biz kutgan, ya'ni bemorni davolash uchun berilgan dorini kutilgan effektini berishini tushunar ekanmiz. Dinamika ham o'z navbatida bir necha klassifikatsiyalar orqali muhim tushunchalarni o'z ichiga oladi. Bulardan birinchisi bu dorini foydali va zararli farmakodinamikaga ega bo'lishi, ya'ni yoki boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, dorini organizmdagi foydali va zararli ta'sirlari. Dorini ta'siri ham o'z navbatida foydali va zararli bo'ladi, lekin foydali ta'sirlarga misol uchun olsak bo'ladi, paratsetamol ta'sirida, ya'ni isitma tushiruvchi paratsetamol ta'sirida tana temperaturasini tushishi. Yoki bo'lmasam, enalapril, enam yoki boshqa bir antigipertensiv dorilar ta'sirida qon bosimini tushishi yoki aspirin ta'sirida qonni suyuqlanishi va hokazo dorilarni biz kutgan foydali effektlarini olsak bo'ladi. Shu bilan birga dorilar o'zining zararli ta'sirlariga yoki zararli dinamikasiga ham ega. Bu zararli dinamikani, ya'ni zararli effektlarini bir necha turlarini misol qilib keltirsak bo'ladi. Misol uchun allergiya, ya'ni ba'zi bir dorilar yoki ularning tuzilishi organizmga antigen sifatida qabul qilinadi va immun hujayralarimiz ularni dastlab tanib olib, keyingi o'sha dori qabul qilish davomida yoki o'sha doriga avval qaysidir shunga o'xshash tuzilmali struktura tufayli sensibilizatsiya yuzaga kelgan bo'lsa, unga qarshi hujum qilish orqali, ya'ni immun hujum qilish orqali allergik reaksiyani keltirib chiqarishi mumkin. Bu ayniqsa gipersezuvchanlik, ya'ni o'sha hypersensitivity'ni birinchi tipida, ya'ni gipersezuvchanlikni birinchi tipida yaqqol namoyon bo'ladi. Dorini zararli ta'sirlariga yana olishimiz mumkin. Biz sizlar bilan o'sha dorilarni modifikatsiyasida ko'rib chiqqan modifikatsiyaga zararli ta'sirini olishimiz mumkin. Ya'ni dorilarni o'zaro ta'siri. Ya'ni ikkita dorini bir paytda berganimizda yoki birinchi dorini berib turib, uni ta'sir davomiyligi yoki yarim yemirilish davri tugamasdan turib, u bilan o'zaro ta'sirga ega bo'lgan ikkinchi bir dori turini berishimiz dorilarni o'zaro modifikatsiyasiga zararli ta'sir ko'rsatib qo'yishi mumkin. Ya'ni ikkita dori bir-birini effektini kuchaytirib yuborishi yoki bir dorini ketidan ikkinchi dorini berish uni effektini ortiqcha kuchayib ketishi yoki ortiqcha susayib ketishi yoki umuman effekt bermasligi kabi hodisalarga olib kelishi mumkin. Bu ham dorilarni zararli, ya'ni organizmda o'zini tegishli zararli effektlarni namoyon qiladi. Shuning uchun dorilarni zararli ta'siriga kiritamiz. Dorilarni zararli ta'sirlaridan biri bu teratogen ta'sir. Bu tibbiyotni o'sha teratologiya fanida qismida o'rganiladi. Ya'ni teratogen ta'sir nima? O'zi teratogen ta'sirini bilishdan oldin bu so'z nimani bildirishini bilib olaylik. Lotinchadan olinganda teratos bizda maxluq yoki yalmog'iz yoki monster yoki umuman olganda xunuk tuzilishli bir mavjudotni bildiradi. Endi gen so'zidan kelib chiqayotgan bo'lsa, ya'ni gen yoki genesis, ya'ni genesis degani tug'ilish degani. Bu ko'proq embrionga nisbatan olinyapti. Ya'ni umumiy qilib endi aytadigan bo'lsak, teratogen ta'sir bu homilador ayollarga tegishli ma'lum bir dorini berish natijasida unda bu dorini homilada o'zini zararli effektini namoyon bo'lishi. Ya'ni o'sha aynan o'sha dori tufayli homila chaqaloq bo'lib tug'ilganda unda bo'ri og'iz yoki quyon lab yoki boshqa bir teratogen ta'sirlar, ya'ni dorilarni o'zini nefrotoksik ta'siri yoki ototoksik ba'zi bir antibiotiklar ta'sirida bolalar kar bo'lib tug'iladi. Ba'zi bir zararli dorilar ta'sirida bolalarda o'sha ayniqsa tashqi ko'rinishida bir xunuk o'zgarishlar yuzaga kelib, tashqi ko'rinishini ajoyib bir tuzilishga o'zgartirganligi uchun, ya'ni majoziy ma'noda yoki qo'pol qilib ma'no aytganda
yalmoq yoki xunuk maxluq ko'rinishiga aylantirib qo'yganligi sababli yoki ya'ni anomal ko'rinish, ya'ni sog'lom odamga xos bo'lmagan ko'rinishga aylantirib qo'yganligi sababli teratogen, ya'ni maxluqqa xos bo'lgan yuzda yaratish dori ta'sirida teratogenesis. Shunday tushunchalar bor. Bu dorilarning asosiy foydali va zararli ta'sirlari edi. Biz endi farmakodinamikani to'liq anglab olishimiz uchun boshqa bir tushunchalar ham mavjud. Bu tushunchalarda quyidagi tarzda bilsak bo'ladi. Birinchi bo'lib MED yoki to'liq nomi minimal effective doza. Minimal effective doza nima deganligini biz bilib olishimiz kerak. Bu o'zi minimal effective doza nima? Shunaqa tushuncha bor bizda va bundan tashqari yana MTD. Bu bizda to'g'ri keladi. Minimal toksik dozaga to'g'ri keladi. MED minimal effective doza, MTD minimal toksik doza degan tushunchalarni bildiradi. Terapevtik indeks va terapevtik window yoki terapevtik oyna deb qo'ysak ham bo'ladi. Shu kabi tushunchalar ham bor, lekin terapevtik indeks va windowni tushunishdan oldin minimal effektiv doza va minimal toksik doza nimaligini bilib olishimiz kerak. Kelinglar, buni o'sha tegishli dori firmalaridan 2,5 gram holida chiqadigan bir tabletka misolida ko'rib chiqamiz. Bizda tabletka bor. Kelinglar shuni A dori deylik. A dori bor. U 2,5 gramlik tabletka shaklida chiqadi. Uni minimal effektiv dozasi va minimal toksik dozasi nimaligini hozir ko'rib chiqamiz. Bu to'g'ri chizig'da dorilar dozasi berilgan. Yarim gram, 5 gram, 10 gram, 15 gram, 20 gram. Bu dorining gramlari. Bizda bu yerda minimal effektiv dozaga MED to'g'ri keladi. Qanaqa tushuncha ketsak, dorini organizmga tushgandan so'ng effekt berishi mumkin bo'lgan, ya'ni kutilgan effektni berishi mumkin bo'lgan eng kichkina dozasi dorining minimal effektiv dozasi deyiladi. Misol sifatida olyapmiz. O'zi tasavvur qilyapsiz, bunaqa dori mavjud emas. Lekin tushunib olishimiz uchun buni tasavvur qilib oldik. A dori 2,5 gramlik tabletka shaklida chiqadi. Mana 2,5 gram ko'rib turibsiz. Lekin bu dori uchun minimal effektiv doza 5 gramga teng deb qabul qilaylik. Bu nima degani? Dori 5 gramga yetganda organizmda o'zini effektini ko'rsatadi. Ya'ni dorini biz 2,5 gramlik tabletka shaklida chiqishini bilsak, bu doridan kutilgan effektni olish uchun uni organizmga 5 gram miqdorida yuborishimiz kerak ekan yoki organizmdagi yoki qondagi miqdorni 5 gramga yetkazishimiz kerak ekan. Ya'ni biz bu tabletkadan 2 dona berishimiz kerak minimal effektiv dozani olish uchun. Bu bizda minimal effektiv dozaga to'g'ri keladi, ya'ni 5 gram. Endi shu dorini tasavvur qilaylik, minimal toksik dozasi nima? Minimal toksik doza dori organizmga berilgandan so'ng uni kutilgan effektni olish uchun dozasini oshirish davomida toksik ta'sir ko'rsatishni boshlovchi eng kichik dozasi tushuniladi. Ya'ni bu dori uchun 2,5 gramlik xuddi shu A dori uchun minimal toksik doza 15 gram deb tasavvur qilsak, bu dorini organizmdagi miqdori 15 gramga yetgandan so'ng organizmga toksik ta'sir ko'rsata boshlaydi. Ya'ni bu yerda T nimaga to'g'ri kelyapti bizda? Toksik degan tushunchaga to'g'ri kelyapti. Ya'ni biz 5 gram yetkazamiz organizmga, ya'ni buning uchun 2,5 gramli tabletka shaklida chiqishini bilsak, 2 dona beramiz tabletkadan va minimal effektiv dozani oldik. Ya'ni dori o'zini kutilgan effektini beryapti. Lekin bu biz uchun yetarli bo'lmayapti. Ya'ni biz bemorni yanada tezroq, yanada yaxshiroq tuzalishini xohlayapmiz va dozasini oshirib boryapmiz. Dozasini oshirib boramiz. 10 gramga yetadi. Effekt yaxshilandi. Dozasini oshirib boramiz. 15 gramga yetdi. Effekt maksimal holatga keldi. Va 15 gramdan oshirganda yuzaga keluvchi zararli ta'sir
Uje bizge kere bas, yani bu doğrunun minimum toksik dozası 15 gramge teyken. 15 gramdan başlar, zararlı yaşı toksik tasarlı korsatçıda başladı. Yani 15'e 1 gram yetse, 15'e 2 gram, 15'e yarım gram, yani 16 gram yetişten başlar. Uje bizde zararlı tasarlı korsatçıda başladı. Yani toksik tasarlı korsatçıda başladı. Bu minimal efektif doza ve minimal toksik doza edi. Endi keyingi tushunchalar terapevtik indeks ve terapevtik window yoki oynani aynan shularga qarata bilib olamiz ve bular nima uchun kerakligini hozir sizlarga o'qitiraman. Xo'p, terapevtik indeks nima? Terapevtik indeks dorining minimal toksik dozasini minimal effektiv dozasiga nisbati terapevtik indeksda keltirib chiqaradi bizni. Terapevtik indeks bizde minimal toksik dozanı bulamız minimal efektif dozaya. Bunda terapevtik indeks hep çıkadı. Yani bu 2,5 gramlı doğru üçün terapevtik indeks 15'ti. Yani minimal toksik dozanı minimal efektif dozaya bölgenimizde 3 keteyi. Bu terapevtik indeks. Bu düşünce nime üçün kereligini aytaman. Terapevtik indeks bu doğrunun minimal toksik dozasını minimal efektif dozasına nisbeti. Terapevtik window yoki terapevtik oyna nima? Terapevtik oyna bu minimal toksik dozadan minimal efektif dozani ayirganimizda chiqib keluvchi doğrunun efektif farqi bu minimal yani minimal toksik dozani minimal effektiv dozani ayirganda kelib chiqadigan farqi bu terapevtik window yoki oyna deyiladi. Ya'ni bu dori uchun 15 dan ya'ni 15 minimal toksik dozadan minimal effektiv doza 5 ta ayirib olsak 10 gramga teng. Ya'ni bu ikkala tushuncha nima uchun qo'llanadi, hozir aytaman. Bu degani dorini miqdorini effekt berishni boshlagandan boshlab yanada yaxshiroq effekt olish uchun 10 gramgacha o'zgartirishing mumkin degan tushunchani beradi. Ya'ni biz 5 gramdan boshlab effekt olishni boshladik, undan yaxshiroq effekt olishimiz uchun 10 gramgacha oshirishimiz mumkin. Ya'ni 10 gram yana qo'shimcha 10 gram berishimiz mumkin bu bemorga doridan. 10 gramdan oshirishni boshladikmi, bizda uje osha minimal toksik dozaga yetgan bo'ladi va undan ortiqchasi toksik ta'sir ko'rsatishni boshlaydi. Endi qaranglar, bu bizda ikkala tushuncha ham dorini xavfliligi va xavfsizligini belgilashda juda ham qo'l keladi. Ya'ni hozirda tushungan bo'lsalaring, dorini terapevtik indeksi yoki terapevtik window, ya'ni dorini xavfliligi yoki xavfsizligini aniqlashda ikkalasidan biri o'zlaringa qulayini tanlasalaring bo'ladi. O'zi juda ham ko'plab dorini instruksiyalarida tayyor holda yozilgan bo'ladi bu. Buni qanday qilib aniqlaymiz? Ya'ni terapevtik ya'ni xavfli xavfsizligini qanday qilib aniqlaymiz? Terapevtik indeks yoki window yoki oynasi doriniki qancha katta bo'lsa, bu dori shuncha xavfsiz degan ma'noni beradi. Ya'ni biz dorini dozalashda yoki undan kerakli effektni olishda adashmasdan, bemalol, xotirjam, xatolikka yo'l qo'ymasdan kerakli effektni olsak bo'ladi. Ya'ni terapevtik oyna qancha katta bo'lsa, bizda xohlagancha o'sha toksik dozagacha yetguncha boshqarsak bo'ladi. Bunda hech qanday adashib ketishlar bo'lmaydi, ya'ni ehtimolligi juda ham kam doridan toksik zaharlanishda. Endi agar terapevtik oyna shu kichkina bo'lsa qanaqa bo'ladi? Men tasavvur qilaylik, B dori mavjud. B dorini minimal effektiv dozasi 5 gram, minimal toksik dozasi 7 gram deb tasavvur qiladigan bo'lsak, bu dorini 1 gramga, ya'ni yo'q, 7 dan 5 darsa 2 gramga o'zgartirasiz, ya'ni 6 gramga yetganda сразу уже ehtiyot chorasini ko'rishni boshlash kerak. Bemordagi dori dozasini qattiq nazoratga olish kerak bo'ladi. Chunki o'zi ozgina qoldi. Ya'ni 5 gramdan 7 gramga 5 gramdan effekt berishni boshlasa, 7 gramga chiqishdan boshlab toksik doza ko'rsatishni boshlasa, siz shu 1-2 gram farqni juda ham kuchli bir nazorat ostiga olishingiz kerak. Chunki bu dozadan ortib ketsa, dori o'zini toksik ta'sirini ko'rsatishni boshlaydi. Aynan shu tushunchalar qaysi dorilar bizda bemalol o'sha qo'rqmasdan bemorda dozasini boshqarish iloji borligini bildiradi. Bunaqa ko'rsatkichlar yoki terapevtik indeksi yoki terapevtik oynasi kichkina dorilar bizda bu dorilarni dozalashda, bu dorilarni effekt olishda, bu dorilarni bemorga jo'natishda
ehtiyotkorlik çorasını görüşümüz gerekligidan ogohlantiradi. Endi bizda 5 ta dori bor. Mnemonika asosida ko'rsatib beraman. Shu 5 ta dorini terapevtik indeksi ham, terapevtik oynasi ham juda ham kichkina. Ya'ni hozir aytmoqchi bo'lgan 5 ta dorini tibbiyotda qo'llashda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Dozasini ortib ketish xavfi, ya'ni minimal toksik dozaga yetish xavfi anchagina yuqori bo'lgan dorilar hisoblanadi. Bu bizda quyidagi mnemonika orqali eslab qolinadi. Warning, ya'ni ogoh bo'ling. These drugs are lethal. Ogoh bo'ling, bu dorilar lethal. Ya'ni bu dorilar xavfli degan ma'noni bermoqchi bo'lyapti. Bizda har bitta bosh harfiga alohida dori turi to'g'ri keladi. Warning W, these da T harfi, drugs ya'ni dorilar. D harfi, R. A harfi, lethal. L harfi, ya'ni warning, these drugs are lethal. Bizga birinchisiga warfarin to'g'ri keladi. Ya'ni bilvosita antikoagulant. Koagulatsion faktorlarda sintezini epoksik reduktazani bloklash orqali kamaytiradi. Bu haqida batafsil keyingi darslarda gaplashamiz. Shunchaki hozir yodlab olinglar. Asl dorilarda terapevtik oynasi juda ham kichkina va qo'llashda ehtiyot bo'lish kerak. Shuning uchun ham ular letal deyiladi. Warfarin, TG. Teofillin, o'sha ksantin unumlariga kiradi. Fosfodiesterazaning inhibitori hisoblanadi. Efillin, kofeinlar qatorida turadigan dori hisoblanadi. DG, digoksin. Ya'ni bu dori yurak glikozida hisoblanib, natriy kaliyati fazani blokatori hisoblanadi. AG alohida dori berilmagan, butun bir katta dori guruhi berilgan, ya'ni epilepsiyada qo'llaniladigan juda ham ko'p dorilarni dozalashda ehtiyot bo'lish kerakligi, chunki ularning terapevtik indeksi kichkina bo'linganligi uchun butun antiepileptiklar berilgan, ya'ni bunga antiepileptiklar deb yozib qo'yamiz. Ya'ni juda ham ko'p antiepileptiklar kiradi. Yangi dori bor. Yagona dori bas, ya'ni butun bir dori guruhi. Elga liti yoki liti tuzlari kiradi. Xo'p, bu terapevtik indeks, oyna, minimal effektiv doza, minimal toksik doza haqidagi asosiy tushunchalar. Bu bizga nima beradi? Qaysi dorilarni qo'llashda ehtiyotkor bo'lishimiz kerak? Qaysi dorilarni dozalashda bemalol, ya'ni ortiqcha e'tiborsiz, ya'ni ortiqcha nazoratsiz, ortiqcha xavotirga o'rin yo'q holatda qo'llashimizga yordam beradi bu tushunchalarni bilishimiz. Ya'ni bu o'zi hisoblashi shart emas, dorilar allaqachon hisoblanib chiqariladi. Ya'ni bu tushunchalardagi o'sha dorini ko'rsatkichlarini aniqlash uchun minglab, 10 minglab, 100 minglab hayvonlarda o'zi tajriba o'tkaziladi. Xo'p, keyingi bugungi farmakodinamikani birinchi qismi o'zi ikkita qismga bo'lganmiz. Birinchi qismida gaplashiladigan so'nggi tushuncha potensial dori nima, effektiv dori nima, bularni bir-biridan farqi nima, shu haqida gaplashish. Xo'p, potensial doriga keladigan bo'lsak, potensial dori shunday doriki, o'zini dozasidan qat'iy nazar, kichkina dozada ham o'zini kutilgan effektini yaqqol namoyon qiladi. Effektiv dori nima? Effektiv dorini effekti o'sha potensial dori berilgan dozada potensial dorichalik effekt bermasligi mumkin. Lekin effektiv dori doza oshirilishi bilan o'zining effekti ham oshib boradigan dori hisoblanadi. Potensial dori kichik dozada ham kutilgan effektni beradi, lekin uni dozasini oshirish uni bergan effektini ortiqcha ko'tarmaydi. Shu tushunchalar mavjud. Bu dorilarni bilishimizdan maqsad qo'llash vaqtiga qarab farq qilingan, ya'ni potensial dorilar emergency departmentlarda, ya'ni o'sha shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatiladigan holatlar bo'lib qolganda yoki birinchi tibbiy yordam berilishi kerak bo'lgan, ya'ni birdan gipertensiv kriz yoki shunga o'xshagan holatlarda beriladigan dori turlari, effektiv dorilar uzoq muddatga mo'ljallangan terapiyalar, ya'ni bemor yotoq rejimiga buyurildi va asta-sekin davolanishi kerak. Birdaniga davolanish shart emas. Shu kabi holatlarda beriladigan dori turlari hisoblanadi. Xo'p, endi
effektiv doğruga, birinchi dastlab potensial doğruga to'xtalinadigan bo'lsak, xo'p, potensial doğru bu. Doğrunu, dozasını ko'rib turibsizlar. Bu yerda doza turlari berilgan, ya'ni 5 gram, 10 gram, 15 gram, 20 gram. Bu yerda effektlarni foiz, ya'ni qaysi gramida qaysi effektni berishi hozir ko'rib chiqamiz. Ya'ni 25% effekt, 50% effekt, 75% effekt va 100% effektlar turibdi. Bu yerda ham xuddi shunaqa, bu yerda potensial dorini gaplashamiz. Bu yerda effektiv dorini gaplashamiz. Potensial dori shunaqa doriki, o'zini 5 gramida ma'lum bir effektni beradi. Keling, shu potensial dori misol uchun A dorini olaylik. Bir xil guruhga kiruvchi B dorini olaylik. Ya'ni bularning ikkalasi ham, ya'ni A dori ham, B dori ham S effekti beradi bizda. Lekin A dori potensial dori, B dori effektiv dori deb tasavvur qilaylik. Ikkalasi ham bir guruhga kiruvchi, ya'ni S effekti beruvchi dori. Bu dori tasavvur qilaylik, A dori 5 gramida yo'q, o'zini 50% effektini beradi. Mana 5 gramda o'zini 50% effektini berdi, lekin dozasini oshirishimiz bilan mana 10 gramga yetdi, 15 gramga yetdi. Va 20 gramga yetdi. Ko'rib turibsizlar, effekt kuchaymayapti. Mana tushuncha ko'tarilmayapti bu dorida. Doza ortayapti pastdagi ko'rsatkichlar bo'yicha, lekin yuqoridagi ko'rsatkichlar bo'yicha effekt kuchaymayapti. Bu potensial dorini qay tarzda ishlashini bir kichik modeli hisoblanadi. Keyingi doriga o'tadigan bo'lsak, B dori. Xuddi shu effektni beradigan B dori. Ya'ni B effektiv dori. Bu A potensial dori edi, bu B effektiv dori. B effektiv dori shunaqa doriki, uni 5 gramida A potensial dorichalik effekt yuzaga kelmaydi. Ya'ni A potensial dori 5 gramida yo'q, 50% effektni bergandi, lekin B effektiv dori 5 gramida 25% effektni beryapti. Lekin bu dorini miqdorini oshirsak 50% ga yetadi. Misol uchun A dori 5 gramida berayotgan effekti 50% effekti, B dori o'sha xuddi o'sha effekti 50% effekti 10 gramda beryapti. Lekin bu dorini miqdorini yana oshirishda davom etsak, misol uchun 15 ga keldi doza, effekt 75 ga oshdi. Yana dorini dozasini oshirsak, ya'ni 20 gramga yetdi doza, effekt ham 100 ga yetdi. Ko'rib turibsizlar, doza ortishi bilan effekti ham ortib boryapti va yuqoriroq dozalarda A dori bera olmagan effektni beryapti, lekin kichik dozalarda A doridan, A potensial doridan kamroq effektni beradi. Ya'ni A potensial dori 5 gram 50% effektni beryapti, lekin doza oshirilishi bilan 50%gacha qolib ketyapti effekt. B effektiv dori 5 gramida A dori 5 gramida bergan effektni yarmi, ya'ni 25% bersa ham, u dozasi oshirilgan sari A dori yuqori dozada berilmagan effektlarni beryapti. Bu A potensial dori va B effektiv, ya'ni umuman o'zi S bir xil effektni ko'rsatadigan A va B potensial va effektiv dorilarni qay tarzda ishlashini kichik bir sxema orqali tushuntirilishi edi. Bu dorilarni klinikada qachon qaysi birini qo'llash kerakligini sal oldin aytib o'tdim. Bugungi dinamika haqidagi tushunchalar asosan shulardan iborat edi. Keyingi boshqa tushunchalar, ya'ni dorilarni yuborilish yo'llari, bir dorini Xarkevich tajribasi bo'yicha turli xil yo'llar orqali yuborilganda har xil ta'sir ko'rsatishi, umuman o'zi nishon nima, retseptor nima va shu kabi tushunchalarni keyingi video darslarimizda beramiz. Dars sifatida hozircha xayr.